Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Davlat motam jannat mana loyihasi davom etarkan. Hozir Oltiariq tumani Polason qishlog'ida bir oilada tug'ilgan kunda nishonlash uchun tayyormiz. Bugun Abdullajon akamiz oila a'zolari va yaqinlari davrasida 57 yoshni qarshi olmoqdalar. Shu borada Dilbarxon onamizni ham tavallud topgan kunlar bilan tabriklaymiz va ota haqidagi chiroyli qurshov bilan ularni kutib olamiz. Aziz yurtdoshlar, davlatim otam, jannatim onam loyihasini mana bu galgi aziz insonlar, mehribon otajonimizni, mehribon onajonimizni umuman oilada qo'shaloq shodiyona desam aslo mubolag'a bo'lmaydi. Mana onajonimizni kuni kecha tavallud topgan kunlarini nishonlashgan ekan. Bugun qo'shaloq qilib birgalikda nishonlaylik dedik. Mana shu farzandlaringizni chiroyli tabrik so'zlari bor. Bugun mana shu tabrik so'zlarini sizlarga yetkazmoqchimiz. Abdullajon aka, Dilbarxon ona, yaxshi kunlar muborak bo'lsin avvalo. Farzandlar nomidan mana shu tabrik so'zlarini qabul qilasizlar. Mehribon otajonim, Munis onajonim, aziz insonlarim. Sizlarni bugungi shukrona kuningiz bilan farzandlaringiz nomidan chin qalbimizdan muborakbod etmoqchimiz. Otajonim, onajonim, ne-ne mashaqqat bilan, ne-ne qiyinchilik bilan farzandlaringizni voyaga yetkazdingiz. Gohida yemay, gohida yedirdingiz, boringizni bizga berdingiz. Otajonim, onajonim, farzandlarga ota-ona ne-ne qilish kerak bo'lsa, ziyodasi bilan amalga oshirdingiz. Otajonim, onajonim, sizlarni juda-juda yaxshi ko'ramiz. Biz farzandlaringiz dunyodagi eng baxtli farzandlarimiz, chunki oilamiz o'tovrida mehribon otamiz, mehribon onajonimiz bor. Bugungi baxtli kunimiz, bugungi shukrona kunimiz yana bir bora muborak bo'lsin. Bugungi chiroyli tabrik so'zlaringizni barcha farzandlaringiz, ya'ni 3 qizingiz, 1 o'g'lingiz, kelin-kuyovlar hamma nomidan, nabiralar nomidan qabul qilgansiz. Dunyodagi eng mehribon ota-onalarim. To'g'ri, biz farzandlar ichida eng yaxshi emas turmiz, lekin bizni otamiz, bizni onamiz dunyodagi eng yaxshi, eng mehribon ota-ona. Biz mana shunday ota-onani farzandi ekanligimizdan doimo faxrlanamiz. Yana bir bora tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. Guldiroz Xarsigilar. Endi hozir har bitta farzandlarni mana yaqinlar tilaklar bor. Onajon, sizdan endi siz kattasi bitta-bitta tabriklaringiz. Qo'shganlaringni qo'shaqaringni Abdullajon akam bilan Dilbarxon yuzlariga kirib, qo'shaqarib, shu farzandlar rohatini birlikda ko'rib, sog' salomat yursin. Barcha orzu niyatlariga yetsin. Sizlarga ham rahmat. Dilbarxon, tavallud ayyomingiz muborak bo'lsin. Baxtingizga doim bo'lsin. Rahmat o'g'lim. Sizlar ham sog' bo'linglar, qo'shaqaringlar. Marhamat, kelaveringlar. Baxtli bo'linglar. Rahmat. Marhamat. Rahmat. Sağ olun. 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 Rahmat. Rahmat. Sağ olun.
Bugungi tug'ilgan kunlar muborak bo'lsin nabiralardan. Rahmat, o'g'lim rahmat. Sog' bo'ling. Sen ham katta yigit bo'lib, sog'-salomat yurib. Sizlar rohatlaring ko'ring. Rahmat, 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 rahmat. Baxtli bo'ling, sen ham katta qiz bo'ling. Bugün yaxshi kunlar muborak bo'lsin. Kutilmagan mana bu ham bir kutilmagan nima bo'ldi, biz aytayapman ular. Nima qilishib, siz borasiz qilishib bog'chaga biz jo'natib yuboribdi. Nima hayron endi bu mazam yo'q dedi, o'zingiz boravering dedi. Opa qum olib kelasiz deb aytdi dedi. Rahmat sizlarga ham katta e'tibor qilish unchalik kelganlaringga. Sog' bo'linglar, ishlaringizga xudo omad bersin. Naqa yaxshi kunlarda yurasizlar ilohim. Undan ham ziyoda qilib doimo martabalarni ulug' qilsin Allohim. Har bandani nimaki yaxshi niyati bo'lsa o'zi yetkizsin. Farzandlarimizdan rozimiz. Eng muqaddas gaplar gapirilyapti hozir. Opalar, singillar turibdi, hammalar, tanjonlar sog' bo'lsin. Yaxshilaringiz hammalar birlikda yuraylik hammamiz. Tog'amizni tabriklab qo'ying endi. Sog' yuring, siz ham bolalar baxtiga meni baxtiga sog' bo'ling. Hammasini baxtiga sog' bo'ling. Rahmat. Hammamiz birlikda yuraylik. Kuni kecha onajonimizni tug'ilgan kuni o'tgan ekan. Endi men mana shu gulni bekor ushlab turganim yo'q. Dunyodagi eng baxtli ayol qaysi ayol deganda umr yo'ldoshining qo'lidan gul olgan ayol baxtli ayol deydi. Endi o'tgan bo'lsa ham tug'ilgan kuni bilan opamni tabriklab qo'yasiz. Qarsigila bo'lsin. Rahmat, rahmat. Yaxshimisiz? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Assalomu alaykum. Tuzimisiz? Hozir bu. Sog'lig'ingiz yaxshimi? Kelgan to'yim. Tuzimisiz? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Tuzimisiz? Yani az olsa ya? Ya. Az mı? Dua kısız bu nerede? Kim var abi? Bak bak. Yeter bana ancak bu 29'da köme deyken kendim toparlayalım. Beni aldaşı cüneyt şu ara böyle ülkelerde yetişken eken tavası bohçadan kesem. Bohçadan kesem şuna akıl iş durup da bana hali. Ben yaptım. Gerek. Esselamu aleyküm. Kardeşim. Bugün köşar var. Siz de antukul kendiniz bile tabirliyim ama. Gül, gül de şey bana. Keymek. Oğlum bir köy atayım. Örgünüp geteyim. Gülde atırıp yürüyeyim. Dua kıbiraz sen de. Daha yüzlerden ötüp al o kim? Hayat mı? Duo qilib berasiz ona, duo qilib berasiz. Farzandlari chinakamiga baxtli, sababi mana oila to'g'rida otalari, onalari dunyodagi eng badavlat inson menman deb yursa bo'laveradi farzandlaring. Chunki ota-onasi bor inson yonida ikki tog'i turgandek bo'ladi deydi. Mana bizni ko'rib turgan hurmatli ijtimoiy tarmoqlar orqali, shu kanalimiz orqali tomosha qilib turgan insonlar. Kimdadir ota yo'q, kimdadir ona yo'q. Shularni bir to'yib quchoqlash uchun borimni berishga tayyorman deydigan insonlar turib, biz har doim aytamiz. Ota-onalarni vaqtida qadriga yetish kerak. Kichkinagina arzimagan e'tibor otani, onani ko'nglini tog'dek ko'tarib yuborishini mana yana bugun isbotini ko'rib turibmiz. Xudo xolasa qush uyasida ko'rganini qiladi deydi. Yillar o'tib, mana shu ota-onalarini e'zozlagan farzandlarini ham yillar kelib, mana shu farzandlari bundan ham chiroyli qilib qadrlashib ularni e'zozlashsin, xudo xolasa haj safarlarga otamizni, onamizni, farzandlarni birgalikda olib borish nasib qilsin. Oiladagi endi baxtli kunlar muborak bo'lsin. Endi bugun bayram deb bo'lish kerak. Sen yenge gel gül gel gül, ben varsa boyu.
yoshuluq onajonimiz keldilar bayramga va chiroyli qilib tabrikladi. Va yoshuluq onajonimizdan duo olamiz. Duo qilib berasiz bir onajon. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Nimaniyat qilsang Alloh yetkizsin. Mana poshomiz ham sog' bo'lsin, salomat bo'lsin. Poshomiz davrida o'ynab, erkalab o'g'il qizlar bormi? Qo'shalarni baxtiga salomat bo'ling. Ota-ona bordir. Sog' bo'linglar, salomat bo'ling. Mana ukamam yuzlardan o'tib ketdi. Mardan baquvvat bo'lsin. Serpil bo'linglar, serdavlat bo'linglar. Mardan baquvvat bo'lib, yaxshiga yondashtirsin, yomonni adashtirsin. Nima niyat qilsalaring o'sha niyatiga yetkizsin, yetaveringlar. Bolalarimiz baxtini bersin, serpil serdavlat bo'lib. O'zidan Allohdan tashqariga termiltirmasin. Oynab, oynab yuringlar, aynalib ketay. Kulishlaringiz ham chiroyli o'ynab ketay, xudoya. Mashaq qilib oynab, oynab yuringlar, kam bo'lmay yuringlar, ama kamlikni ko'rmanglar. Serpil bo'linglar, mardan baquvvat olib yuringlar. Ilohim. Hammamiz ham onamiz sizga o'xshab uzoq umr ko'rsin, otalarimiz onalarimizdan sizga o'xshab uzoq umr ko'rsin. Qulog'im charob qolgan. Eshitmayman. Sizga ham rahmat deyapti. Rahmat deyapti. Sog' bo'ling deyapti. Topolmay qoldim. Ko'pini duo qilardim, topolmayapman. Yo, yaxshisiz, hali baquvvatsiz, yaxshisiz-ku. Topolmayapman. Sog' bo'ling, salomat bo'ling onajon. Rahmat. Sizlar kelganingizga ham rahmat. Kam bo'lmanglar. Bemolarni endi arzigan. Jonning izga jon.